Jizzax viloyati huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlarining hamkorlikdagi tezkor tadbirda shuncha miqdorda, ya'ni 1 kilogram giyohvandlik moddaning manziliga yetib borishiga yo'l qo'yilmadi. O'z navbatda og'uvning qanchadan qancha insonlarga tarqalishi, oqibatda oilalar buzilishi, go'daklarning tirik yetim yoki ularning mayib majruh bo'lib tug'ilishining oldi olindi. Ma'lum qilinishicha, joriy yilning 2-avgust kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi xodimlari tomonidan hamkorlikda tezkor tadbir o'tkazildi. Jarayonda Toshkent Samarqand yo'nalishida harakatlanayotgan Jizzax shahri So'loqli mahallasida yashovchi kirakashlik bilan shug'ullanuvchi fuqaro boshqaruvidagi Nexia avtomashinasi G'allorol tumani hududida joylashgan Sangzor 15 yo'l patrul xizmati maskanida to'xtatilgan. Avtoulov yo'lovchisi 1992-yilda Toshkent viloyati Bekobod tumanida tug'ilib, hozirda Samarqand viloyati Jonboy tumani Toshkent mahallasida yashovchi ayol yo'l patrul xizmati maskanida xolislar ishtirokida shaxsiy tintuv qilingan. Tekshiruv davomida ayolning sumkasida 1 kilogram gashish giyohvandlik moddasi borligi aniqlangan. İki nafar farzandning onasidan ushbu giyohvand moddalar tegishli tartibda hujjatlashtirib olingan. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergov va surishtiruvlar davom ettirilmoqda.